Assalamualaikum Hazreti insanlar. Bana bugün yine bir mertte siz bilen görüşüp durmuş. Bugünkü mavzu Türkiye hakkında. Malum ki Türkiye NATO'ya kiraman degen Finlandiya ve Şveçya'ya yok deyipti. Yani NATO'nun bana uçta azası bulsa her bir azasının veto hakkı var. Yani şu bütün kararlarda kalan 29 tasi gelişse bir tasi veto koydu mu utmaydı. Şimdi bir yerde hazır cüda kub mülahazalar bildiriliyordu. Cümleden kendine hem geçe Facebook'ta bir makala koygandım. O şehirde etkenim bu için delik bir araba keti yaptı. Siyaset arabası. Kimdir onge? Çarxiga yani gıldıragiga çöp koydu. Araba tuhtadı. Hop, uşa odam nima uchun koydu? Nima uchun koyadı? Üçtegine sabab bo'ladi. Birincisi, şu arabanın egasidan xafa. Qanaqadir? Joyda juda qattiq xafa bo'lgan alami bor. Ya qasdi bor. İkincisi, şu arabanın üstidagi yukta umid bor. Şu yükten menem olaman degen bir nimasi bor, fikir bor. Yoki o'shani sheriklik qilmoqchi yoki boshqa xillas. Uchinchisi o'yin qaroqlik qilishi mumkin. Ya'ni siyosatda ko'p o'yin qaroqliklar juda ko'p. Ya'ni o'zimni ko'rsatib qo'yaman yoki deylik hali mana kuchimni namoyish etaman degandekangi narsalar bo'lishi mumkin. Men o'ylayman, Erdo'g'onda bu narsa yo'q. Ammo Erdo'g'on qo'yayotgan masalasi u ham menimcha o'sha yuragining tagidagi masala emas. U haqiqiy masalani aytmayapti. Kimdir aytishi mumkin, u Yevropa ittifoqiga kirishdi, nazarda tutayapti deb. Uni ham biladi Erdo'g'on Yevropa ittifoqiga olmasliklarini. Bir qancha sabablari bor. Ko'p odamlar uni diniy sabablarga tortadi, bular musulmon bo'lgani uchun deb. Menimcha unday emas. Chunki Turkiyaning o'zi faqat shu Istanbulning bir qismi Yevropaga kiradi va o'sha qismi Yevropaning standartlariga javob beradi. Ammo Turkiyaning janubi, boshqa yoqlar o'sha standartlarga javob bermaydi. Chegaralar, boshqalar, ular qo'yayotgan talablar, keyin qonunlar İnsan huquqlari bo'yicha qonunlar boshqa bir qancha qonunlarni nima qilish kerak, o'shanga moslash kerak. Qolaversa, o'sha boyaga hozir endi Erdo'g'on aytayotgan kurdlar masalasi ham bor. Bu o'ta jiddiy masala, bu endi bu kechagi yo bugungi emas, 30 yil 40 yildan buyon doim Turkiya armiyasi kurdlar bilan urushib keladi. Mana shu jarayonda Yevropada ham bir kurdlar masalasi shakllanib bo'ldi. Hozir Erdo'g'on juda ham yaxshi biladi, qo'yayotgan masalalarni birortasi ham yo Shvetsiya yo Finlandiya yo boshqalar ham hal qila olmasligini juda yaxshi biladi. Mana bugun endi ular tashqi ishlar vazirlarini yubormoqchi edi Anqaraga, ammo lekin Erdo'g'onga kelmaylar. Nima qilasizlar kelib? Sizlar meni ko'ndirmoqchimi? Yo'q, befoyda kelishlaringiz dedi. Endi bu diplomatiyada hech ko'rilmagan narsa. Shundan ham men hali sezayapmanki, boshqa mutlaq va boshqa narsa bor Erdo'g'onning yuragining tagida. Chunki kurdlar masalasi hal bo'lmasligi shundaki, yillar davomida ular Germaniyaga, Shvetsiyaga, Finlandiya, boshqa yerlarga borib joylashdilar. O'sha yerlarda allaqachon o'sha yerda ko'p odamlar, ko'plari kurdlar o'sha yerda nima bo'ldilar? Hali doimiy rezident bo'ldilar. Doimiy yashovchi muqim bo'ldilar, ya'ni o'sha yerda fuqaroligini olib boshqa bo'lib o'sha yerda yashayaptilar, hattoki parlamentlarga kirganlar. Ana endi bugun hatto buni Erdo'g'on o'zi ham aytdiki, bu o'sha PKK deydi bular, o'shaning PKKning Kurdiston ishchi partiyasi. Ba'zi mansublari hattoki nafaqat parlamentda borib gapirish, balki o'sha yerda a'zo ham bo'lgan holatlarni ko'ryapmiz dedi. Endi shuning uchun ham hamma biladi, Yevropada buni
Erdoğan'ın bu talabını bacarıp bulmaydı. Yani Kürtler de çıkarıp yuvarılmaydı. Konu koydalarına hiç doğru kemaydı. Onlar da parlamentten bayağı da çıkarıp yuvarılmaydı. Kullas Türkiye ruhat bergendeyim iş narsa kıl olmaydı. Kop narsalar Türkiye'de takik bolsa onlar da ruhsat etilgen. Şimdi şuna Irak'takiden sezi tuttu. Şimdi balki FETÖ az deyaptı ki FETÖ'ge kattık kirişken Erdoğan şu FETÖ mansupları bu içe cüze köp mamleketler bilen kattık keplaştı bana Kırgızistan bu içe. Kumma gelenken Kırgızistan'ın uzlağı borup uğurlamam gelişti. Kırgızistan fukaralıgını algen adamdı. Maşınca yaşayınca köp mamleketler bilen sen menge bordu. Benimce komünli takıda şu, bayağı FETÖ mansuplarını oluş. Şveçya'dan ve Finlandiya'dan. Lakin bungeyem ula bormayın. Çünkü ular Allah kaçan bayağı 15. yıl vakiyelerden, 15. yıl vakiyelerden ki hamması yerlerden başpana olgan, siyasi başpana olgan. Onu indi cüde bekar kılış masalları nihayette kıyın. Ular xo'p degan bilan ham bu 10 yillarga cho'zilib ketadigan masala. Demakki ikkita nima qolyapti? Bittasi balki Erdo'g'on NATO'dan chiqib ketmoqchi. Lekin shunday chiqib keta olmaydi. Shunday chiqib ketaman desa juda ham haligi protseduralari juda qiyin qolaversa NATO'ning kuchlari Türkiye'de hem bor, yani Amerika bazası bor, bu şehirde İncirlik'te ya da başka yerlerde hem şimdi NATO'nun güçleri bor. Ondan taşkarı Erdoğan düşünüldü ki NATO Türkiye için cüde hem yakışı kalkan. Çünkü NATO'nun bitti mansubuya hücum kılındı mı koygen ama mansubları hem avtomatik tarzda uruşka koşuladılar. Yani cevap verişke koşuladılar. Şunun için bu narsa benimce talab qilib chiqolmaydi ama lekin yuragim tagidan bizi haydasalar yaxshi degan fikr bo'lishi mumkin. Agar haydashsa o holatda juda ko'p NATO'ni qurol yarog'lari hamma narsasi Turkiyaga qolib ketadi. Shuni bular ham biladi endi. Bular ham shuning uchun unaqangi haydash degan gapga borishmaydi. Xo'p, unda nimani istayapti? Va holanki mart oyida Erdo'g'on aytgan ediki NATO'ning kengayishi nihoyatda yaxshi, bu tinchlik uchun juda ham yaxshi, qancha kengaysa shuncha yaxshi degan. Hali mart oyida yaqindagina aytgan edi. Endi bugun NATO'ga bular qo'shilaman desa yo'q deyapti. Xo'p, Rossiyaning ta'siri bormi? Bo'lishi mumkin. Deylik, Rossiya bilan kelishib Suriya masalasini menga qo'yib ber. Degan bo'lsa Rossiyaga Rossiya aytayotgan bo'lishi mumkin, sen buyog'ini bos deyotgan bo'lishi mumkin. Yoki Rossiyaga O'rta Osiyo masalasini bizga qo'yib bering degan bo'lsa, xo'p degan bo'lsa, xo'p demaydi hech qachon Putin masalada, boshqa hamma masalada xo'p desa ham bunda yo'q deydi. Shuning uchun bu masala ham haligi uncha emas. Demak qolyapti o'sha FETÖ, balki o'sha FETÖ mansublarini ular qaror olsa ki qaytaramiz desa bu xo'p deydi. Bu ham bo'lmaydigan narsa. Menimcha mutlaq boshqa bir narsa bor. Erdo'g'onning ko'ngli tagida buni o'sha hattoki AKP Oq partiya ulardagilar ham bilmaydi. Boshqalar ham bilmaydi. Ya'ni eski o'sha gap yakka hokimlarning ko'ngli tagidagi gapni hech kim bilmaydi. Men ham ko'p tahlil qilib ko'rdim gaplarni, mana bugungi gapni ham eshitib ko'rdim. Bu ham juda keskin gapiryapti. O'sha kurdlar masalasida men o'ylayapmanki, shu ichki siyosat uchun qilyapti buni. Ya'ni ichkarida bilasiz, hozir shu qanchalik tashqariga mush ko'rsatsangiz, ichkariga shunchalik yoqasiz. Xalqqa shunchalik yoqasiz ana deydi. Tashqaridagi bo'sh bo'ldingizmi?
xalqingiz sizdan norozi bo'ladi. Buni O'zbekiston misolida ham ko'ryapmiz, ko'rdik ham. Odamlar masalan o'sha Lukashenko masalasida yoki Putinning gaplariga munosabat bildirilmagani uchun juda xafa bo'ldilar. Va hattoki bugun Mirziyoyev ketsin deb turishibdi ko'p odam. Endi Turkiyada ham masalan hozir iqtisodiy masala ancha murakkab. Dollar bilan lirani farqi ancha bo'lib ketdi. Shuning uchun muammolar ko'p. Hozir u shu muammolarni qanday hal qilish yo'llarini ham qidiryapti. Bu ham ancha murakkab masala. Demakki, bo'lishi mumkin bo'lgan masala shu birinchisi, ya'ni iqtisodiy masalalarda, boshqalarda, muammolarda hammasini yashirish uchun mana shunday tashqi siyosatda keskin odam o'tayapti. Ikkinchisi Falastin masalasi bo'lishi mumkin. O'sha Falastin masalasida buni aytmayapti ochiq, ammo lekin yuragining tagida shu bo'lishi mumkin, chunki Falastin masalasini Erdo'g'on juda ham og'riqli qabul qiladi. Doim har safar u yerda bir narsa bo'lganda juda keskin gaplar qiladi. Mana yaqinda o'sha bir Al Jazeera'ning jurnalisti o'ldirilganda, hatto uni ko'mish marosimida Isroil askarlarining munosabatlari shularga qarab juda qattiq-qattiq gaplar qildi. Oldinlari ham mana shunday esingizda bo'lsa kemalar yuborgan, boshqa bo'lgan. Balki agar shu Falastin masalasini oxirida ko'tarib chiqsa, demak, saylovda yana bir marta bu partiya g'olib chiqishi mumkin. Ya'ni odamlar yana qaytadan unga ovoz berishlari mumkin. Endi iqtisodiy masalalar ham, ya'ni ikkinchisi bu birinchi edi. Ikkinchi yana bitta mening o'zim taxminim Rossiya bilan ko'proq, kengroq iqtisodiy munosabatlarni o'rnatmoqchi, ya'ni Turkiyaning ichidagi vaziyatni, iqtisodiy vaziyatni yaxshilash uchun Rossiya bilan munosabatlarni yo'lga qo'ymoqchi. Mana shu yerda Avropaning ertaga nima qilyapsan degan savolni eshitmaslik uchun hozir shu narsani qo'yishi mumkin. Ya'ni butun Rossiyadan turistlar kelishi ochiladi, bordi keldilar hammasi ochiladi, sotuv savdo nimalari hammasi ochilishi mumkin. Mana shuni qo'yishi mumkin Erdo'g'on va bunga Yevropa rozi ham bo'ladi. Chunki mana ko'rdingiz Vengriya. Vengriya shuna shu yo'lni tutgan edi, Vengriyaga rozi bo'lishdi. Masalan, o'sha neftni Rossiyanikini olmaymiz deb qaror qilinganda Vengriya o'sha qarshi chiqdi. Va aytishdiki, mayli, senga istisno, sen Rossiya bilan munosabatingni qilaver. Yoki Serbiyaga ham xuddi shunday bo'ldi. Menimcha Erdo'g'on ham hozir mana shunaqangi bir status olishi mumkin. Sababi o'sha, yana bir marta aytaman, kurd masalasi ertaga hal bo'ladigan hazil ekan masala emas. Ikkinchisi Yevro ittifoqqa kirish, bu ham tez hazil bo'ladigan, hal bo'ladigan masala emas, hazil emas. Boyagi masalalar bo'ladigan. Demakki, mening tahlillarim bo'yicha, mening taxminlarim bo'yicha oxirida shunaqangi bir status olishi mumkin. Va keyin rozi bo'ladi. Menimcha allaqachondan buni gaplashyapti ham. Agar shu narsa gaplashilmaganda edi, hozir Finlandiya, Shvetsiya allaqachon qarorini olmagan bo'lardi. Ular qonunlashtirib murojaat qilishdi. Yevropa ittifoqi ham tabriklaymiz, tezroq, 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 tezroq deyapti. Ular Erdo'g'onning bu veto nimasi jiddiy emasligini bilishadi. Chunki ularga allaqachon menimcha aytgan. Biz Rossiya bilan munosabat qilamiz, sizlar indamaysizlar degan bo'lishi mumkin. Endi qolganini yana vaqt ko'rsatadi. Erdo'g'on juda katta siyosatchi, ayniqsa tashqi siyosatda ham bemalol qo'rqmasdan hamma bilan o'yin qila biladigan
yaxshi shaxmatchi. Endi umuman Turkiya mana shunday dunyo siyosatida katta bir o'rin tutayotgani alohida ta'kidlash kerak. Hattoki men o'ylayman, kelgusida Turkiya nimaning BMT xavfsizlik kengashining doimiy a'zosi ham bo'lishi mumkin. Hozir 15 talik a'zolarining ichida bor. 5 ta doimiy a'zo bor va yana 15 ta o'sha xavfsizlik kengashida qo'shimcha nimalar bor, a'zolar bor. Endi bu doimiy o'sha 5 talik ichiga ham kirishi mumkin. Mana shunday siyosatda agar boyagidek qo'lida haqiqatdan ham yaxshi sinmaydigan boyagi cho'p bo'lsa, aravasini shunday qo'ygandan taqa to'xtatadigan bo'lsa va uni bilsa arava qachon o'tadi, shunda nima, hozir mana arava o'tayotganini bildi va cho'pni qo'ydi. Mana endi ko'ramiz qani yaqin kunlarda natijasini. Demak, meni Turkiya bo'yicha qarashlarim mana shu edi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men Jahongir Muhammad, e'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin, Xudo yoringiz bo'lsin. Xayr.